Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Dasturimizda ajoyib yangilik o'rin egallagan iste'dodli ijodkorlar Sarvar va Tatiana farzandli bo'lishdi. Bu haqda uning yaqin do'stlari Instagram sahifasida tabriklab yozmoqda. Sarvar va Tatiana o'g'il farzandli bo'lgan. Bilasiz, ular Sharq guruhi solistlari hisoblanadi. Sarvar va Tatiananing bir o'g'il va bir qiz farzandi bor edi. Ular 3-chi marotaba ota-ona bo'lishdi. Biz ham kanalimiz nomidan yulduzli juftlikka baxt, omad tilab qolamiz. Farzandlari ota-onasi orzu qilgandek solih va soliha farzandlar bo'lib voyaga yetishlariga tilakdoshmiz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.